Assalomu alaykum. Android qurilmasidan foydalanuvchi O'zbekiston aholisi 21 mart soat 21:47 da Afg'oniston hududida sodir bo'lgan kuchli zilzilalarning seismik tebranishlar to'g'risidagi ilk bor erta ogohlantirish tizimi orqali ma'lumotlar olishdi. Ba'zi bir insonlar seismik tebranishlarda 1 daqiqa oldin, ba'zilari esa bir necha soniya oldin zilzila to'g'risida xabardor bo'lishdi. Bu xabar ilk bor bo'lganligi sababli aksariyat aholi o'rtasida tushunmovchiliklarga va e'tiborsizliklarga olib kelgan bo'lsa, ba'zi bir insonlarda esa kuchli vahima va qo'rquvlarga sabab bo'ldi. Google kompaniyasi zilzilani erta ogohlantirish tizimi jahon tizimiga aylantirish bo'yicha 2020 yildan boshlab ishlamalar olib bordi va Android qurilmasida ishlayotgan mobil telefonlarning jahon to'riga seismik tebranishlar haqida erta ma'lumotni olish imkoniyatini yaratib berdi. Albatta, bu g'oya yangilik emas. Chunki Yaponiya hududi uchun zilzilalarni erta ogohlantirish tizimi Yaponiya meteorologik agentligi tomonidan yaratilgan va qo'llanib kelinmoqda. Xuddi shunday mintaqaviy tizim Meksikada, Xitoyda, Tayvanda, Italiyada, Ruminiyada va boshqa davlatlarda ham qo'llanilmoqda. Lekin Google kompaniyasi yaratgan mobil dastur butun jahonni qamrab olish imkoniyatini yaratdi. Yaratilgan erta ogohlantirish tizimining asosiy afzalligi bu barcha mobil foydalanuvchilarga qisqa vaqtda kutilayotgan seismik to'lqinlar to'g'risida ma'lumotlarni yetkazishdir. Shuni ta'kidlash kerakki, Google tizimi bu zilzilani prognoz qilish usuli emas, balki zilzila sodir bo'lgandan so'ng seismik to'lqinlarni tarqalish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni uzatish tizimidir. Xitoy taqvochilarining bergan ma'lumotiga ko'ra, erta ogohlantirish tizimini joriy qilinganda 3 soniya ichida shikastlanishlarning sonini 14%ga, 10 soniyada jarohatlanish va qurbonlarni 39%ga va 20 soniyada 63%ga qisqartirish mumkin. Shundan kelib chiqib, zilzilani erta ogohlantirish tizimini mavjudligi seismik xavfsizlikni ta'minlashning samarali yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Albatta, erta ogohlantirish tizimining samaradorligi aholini zilziladan avval, zilzila davrida va harakatlanishi bilan uzviy bog'liq. Hozirgi kunda Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan zilzila davrida aholini harakatlanish to'g'risida mobil ilovalar ishlab chiqilgan va u amalga joriy qilingan. Shularga e'tiborli bo'lib harakatlansak, o'z xavfsizligimizni ta'minlagan bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.